Lablaringiz juda yumshoq va nozik. Bu suyak, go'shtni g'ajish uchun nima qiladi ular? Hamma tishlarini, tillarini, tomirlarni qilib tashlaydimi? Ha, ko'rganman. Keyin lablaringizni menga o'pishadigan pariga o'xshatmang. Siz pari emassiz. G'ajib bering menga. "Men yaxshi" deng. Men yaxshi. O'pishdingiz, ajrimanga qiling, o'pishmang menga. Jang turibdi bu yerda, o'pishish kerak emas, to'ydan keyin o'pishasiz. Bu sizni jangingiz onasini ham deb bunaqa g'ajib tashlang kerak bo'lsa, nimaga buni tomirlari qiyshayib bunday chiqib ketishi kerak? Nima uchun meni chiroyli qoshlarim xunuk bo'lishi kerak, sizniki chiroyli bo'lib qolib ketishi kerak? Nima uchun men xunuk bo'lishim kerak, xirillab? Nima uchun meni tomirlarim o'ynab ketishi kerak, sizniki bunday turishi kerak? Qilmang unaqangizni. Mana bu qoshlaringizni mana bunaqa qiling, xunuk qiling. Ko'zlaringizni mana bunaqa qilmang, xuddiki strelka chizilgandek. Strelka sizga emas, strelka menga kerak. Sizga strelka kerak emas. Mana bunaqa qiling, kerak emas deng. Mana balandroq. Tur. Lekin Ya tavba, bekinib o'pishganmisiz? Ha, siz necha yoshsiz? Bekinib o'pishadigan davrga keldingizmi siz? Yo'q. 14 yoshda ekansiz. Katta bo'lsamda. Bekinib o'pishasizmi, ochiq o'pishasizmi, menga farqi yo'q. Menga g'ajib bering. Menga shu "Ihi" demang, ixillamang. Xo'p, ustoz. Yaxshi. Baqiring, baqiring. Aql bilan bunga "Men yaxshiman" deng. Men yaxshiman. Men yaxshiman. Tiqing, qattiqroq tiqib tashlang. Men Qattiqroq. yaxshiman deng, kuchab. Men yaxshiman deng. Chidolmayapti уже, qarang, qishib ketyapti. Qishaying, давай. Men yaxshiman. Xudoga shukur, endi qarshingizda ko'chada tiqiydigan bo'lmaydi. O'zingiz tiqing o'sha so'zlaringizni. Давай, oling, давай. Men yaxshiman. 500 so'm. Qattiqroq, ey. Shunday qiling, qattiqroq bunday tekkanga yarasha tegib tashlang. Tegishni ham bilmaysiz, faqat panalab o'pishni bilaman deysiz. O'sha joyda ham siz o'pmaysiz, o'sha o'pib tashlaydi sizda, o'pishni ham bilmayapti deb. Hop, bo'ladi, ustoz deb qattiq ayting. Xo'p, bo'ladi, ustoz. Dahshatku, a? Qayerdan chiqyapsizlar, a? Sizlar qayerdan o'sib chiqyapsizlar shunaqa deb?